İnsan ilimli bo'lish orzusida izlanadi. Oliy ta'lim dargohlariga kirish uchun hujjat topshiradi. Test sinovlariga uzoq tayyorgarlik ko'radi. Bu tayyorgarlik ortida mashaqqatli mehnat, vaqt va albatta mablag' turishi hech kimga sir emas. Lekin ayrim kimsalar o'qimay turib ham diplom olsa bo'ladi deya sodda odamlarni ishontiradi. Ayniqsa oliy ta'lim dargohlariga hujjat topshirish boshlanishi bilan bu turdagi firibgarlik jinoyati soni ham ortadi. Buxoroda aniqlangan holat ham ayni mavzuda. Departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi, Shofirkon tuman bo'limi, Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi hamda Milliy gvardiya viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 1999-yilda tug'ilgan Romitan tumanida yashovchi fuqaro, 1985-yilda tug'ilgan Buxoro tumanida yashovchi fuqaroni aldab, ishonchini suiiste'mol qilib, vakolatli tanishlari orqali uning singlisini Tojikiston Respublikasidagi Panjikent pedagogika institutining birinchi bosqichini tamomlaganligi to'g'risidagi hujjatlarni tayyorlab berishni va'da qilib, undan Buxoro shahar, İslom Karimov va İbrohim Mo'minov ko'chalari kesishmasida 700 AQSh dollarini pora tariqasida olgan vaqtida ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi, Shofirkon tuman bo'limi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Buxoro shahrida yashovchi 1993-yilda tug'ilgan fuqaro Shofirkon tumanida yashovchi fuqaroni aldab ishonchini suiiste'mol qilib, unga Buxoro tumani Rabot Qalmoq mahallasi hududidagi tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan 10 sotiq yer maydonini 4900 AQSh dollariga sotishga va vakolatli tanishlar orqali ushbu yer maydoniga tegishli hujjatlarni rasmiylashtirib berishni va'da qilib, shu kuni Buxoro shahar Naqshband ko'chasidagi savdo majmuasi avtoturargohida 4900 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Zilola Qutqulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.